Shaharda Xiva obunachilar, xudo xohlasa. Так. Xudo xohlasa Jamshidbek ustaning ishlarini yana ko'rishingiz mumkin. Biz ham shu yerda Bilan shuni ustida og'irda bo'lgan druidchilik bilan reformkalikni farqini birinchi bo'lib internetda aytib chiqqan odam Jamshid ustami deb любойdan so'rayverasiz. Nima uchun birinchi masalan reformkalikni druidga deb chiqib yurganlar. Man internetda birinchi chiqishim bo'lgan, zo'r aytib chiqqanman shu narsani. Ba'zi plan joylardan ko'p odam ya yarı pul ne deydi, bundan pul olinma. 50 millionlik zakaz olib qo'yibman. Mangitdan high-tech darvozalar qilib. Masalan, hozir 13 million aynalisini kiysam men to'ladim shuni. 1,5 million pul olib qo'yibman zalog. 1,5 million qo'ysiz zalog. 1,5 million zalog olib qo'yibman. Ko'r, so'rayversin o'zimdan. Internetda chiqadi, balkim yozar. Yangilik bay. Yangilik desam bo'ladi, bundan avval ham ko'p o'tib boryapman. Ava. 2 yil o'tdimdan bundan. Biz- Yangi chiqib yurmaslik uchun Umuman, hamma vaziyatlar. Zamoklari Zamoklari stimulli. Originali kilit. 5 kilit, arkasi alifon Alifon. 22 kat deb aytiladi. Ava. U boshqa narsadan 2 kat bizanki utplita qo'yilgan deydi. U bizada unday aytilmaydi. 3 kat deb aytiladi ularda bizanki deyim bo'lsa. Ha, 3 uch kat. utplitalarni 2 qator rezin Как hammasi положено. shunday, hammasida 2 Как qator. положено obunachilar. Alifoni bo'lmaydi-da uni. Ha. Ko'ramiz, masalan, mana men ochiqcha aytaman, Ava. bundan loyiq o'zi oladi. Bundan loyiq. 800 ham ishlasa bo'ladi. Ava. Ko'taraveradi. U ishlatadi, materialdan oladi, hamma pedalasi narsasida bo'ladi. Hech u narsa to'g'risi xudo shukur bunday. Ava. Bonus deb aytib turibdi ko'p odam. Ava. Bir planoy bo'lsa deydi. Bir planoy hech qachon laminat, aqua, damir hammasini bir qo'ymaydilar. Men qabul beraman deydi. Borib o'lchagandan vaqti planoy emas sizniki deydi. Masalan, laminatingiz yo'q, bera olaman deydi. Ha. Uni obunachilarimiz biladi uni. Shumka yaxshimi, palg'ali o'tib ketir yaxshimi deydi. Palg'ali o'tib ketir yaxshi. Ava. Nima desangiz, ichine kraska urmasangiz shumka urganga bir kerak. Kraskani ustidan shumka sug'urib keladi kraska. Narsa konkretga. Unda. Aha. 650 ming so'mdan kvadrati. Ava. Akara laminat, 5 kilitli zamok. Ava. Xohlasa shkalan svet, xohlasa mokriy svet, farqi yo'q. Farqi yo'q. Telashi yerlar bo'ladi. Telashi yillar. Ava. Bir xonani shunday terib qo'yibmiz bundan. O'yin ichida. 1 million 800 ming so'mdan положенный qalingan hammasi Shohona zamoklar. Zamoklarni ham aytib qo'ying. Hammasi zamogi 400 ming so'mdan. 250, 240, 230. 1 milliondan obunachilar zo'ri. Keyin banda aynali varianti. Layna xudo xohlasa Jamshidbek ustani plastik ram sexi 850 ming so'mdan kvadrat setkasi ichida. Setkasi ichida. Отдельный. Mokriy bu. Keyin oq bo'lsin ishga. oq bo'lsa 700 ming so'mdan. 700 ming so'm, 650 ming so'm. Red pin 650 ming so'm. Ikkalam mokriy. Ikkalam mokriy buni. Ina obunachi. Arda Xiva ina obunachilar, xudo xohlasa avvalambor assalomu alaykum, assalomu alaykum deyman. Xudo xohlasa bugungi manzilimiz Xorazm viloyati Xiva shahri Xiva Qo'y mahallasindamiz obunachilar. Sizlarga bugun nasib etsa bugun yangilikdan charchanmiz. Xudo xohlasa bugun Jamshidbek ustani ko'rsatamiz. Temir eshiklarni eng zo'rlarini, plastik ramlarni eng yaxshilarini, sifatlisini ishlaydi. Xudo xohlasa Xiva do'koni obunachilar. Xiva do'konidan to'g'ri kelasizlar. Arda Xiva Qo'y ko'ldan to'g'ri o'tasizlar. Birinchi emas, ikkinchi emas, uchinchi ko'chaga aylanasizlar. Shu yerda Jamshidbek ustani va obunachilar bemalol ko'raverasizlar video davomida. Bugun baholar sinadi dedi. Og'a keling dedik, yine keldik. Nasib etsa obunachilar Arda Xivani Qo'y ko'lni sog'inganlar bo'lsa bir-bir like'larni bosib video davomida ko'rib boraversa Jamshidbek usta bugun ko'p sirlarni ochaman dedi. Xudo xohlasa ko'p narsalar bahosi sizlarga yoqadi, sifatli vajlar boradi dedi obunachilar. Ko'rasizlar, atadan balo o'tib ketgan ustalardan birisi ina Arda Xiva. Asl Xivali ustani hozir bugun tushiramiz obunachilar. Vajlarni, temir eshiklarni, plastik ramlarni video davomida ko'raverasizlar. Bayroqlarimiz qilpirab turibdi. Ko'z degmasin. Yana Arda Xivamiz ham kelaverasizlar. Dim chiroyli aytib qo'yibdilar. Bir obzor ataman xudo xohlasa shu Qo'y ko'lni. Shunchalik shu yerda ustalarni chiqardik. Xudo xohlasa ko'rib borasizlar to'liq videolarda. Bugungi videomiz Jamshidbek ustaning ishlari bo'ladi obunachilar. Bemalol ko'raverasizlar. Xudo xohlasa Jamshidbek ustaning ishlarini yana ko'rishingiz mumkin. Biz ham shu yerda zakazlar bitgan. Og'a assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yana bir Yaxshimisiz, sog'lar Assalomu alaykum. Xudo shukr, birodarlar. Yaxshimisizlar, omon yuribmisizlar. Mesela bir yandan boshlayveramiz. Bundan boshlaylik. Shundan ay. Bu Yangilik bay. Yangilik desam bo'ladi, bundan avval ham ko'p o'tib berganman. Ava. 2 yil o'tdimdan bundan. Bizani kanalda yangilik endi. Ava, bu kanalda yangilik, xudo xohlasa. Ava. Bellar nejeka, Aha. bellar ham nejeka, 1.8lik lis. Ava. Bellar ham erchatilgan, teylaridan yana bir qator. Lazernang. Chanan bekla buni. Buni yana bir narsadan, bu narsani Ava. ikki ham kraskalangan shu narsani teylari, bellari ham germetik bilan bosilgan bu. Ertaga Mana. zang chiqib, ne chiqib, yuvish qiyinroq-ku. Bu narsalardan zang chiqib bilmasligi uchun Umuman, uzunga hamma ajratilgan. Zamoklari Zamoklari stimulli. Originali kilit. 5 kilit, arkasi alifon germetikka bosilib turibdi. Kilonkasini olmay qo'yibman. Ina. Ko'p odam suvoq qo'yadi, suvoqdan keyin Zamok joylari kesilmagan, teylar shu yillar. Buni uspet etolmadik. Profillarni chancha 1 2 3 kullavang. 2 birlik profil kesaksi. Ava. Te shu yillar Aha. bu profillar 1.7, listlar 1.8. Ava. Do'galari gezma. Nejekasi, hamma narsasi 40 palozunda yachilgan. Kullobni 3 kullobdan qo'yilgan. Ava. Katta 08lik analiz tanladi analizi. Bu xudo xolasa 4 yo'la boradi bu. 4 yo'la yo'lni zakazang. Necha so'mdan ishlab berdingiz buni? Buni 1 million 400 dan ishlab berdim. Biz 1 million 600 ishlab o'tirardik. Razmeri katta bo'lgani uchun 1 million 400. 1 million 400 dan ketdi. Ava, yana bir narsani aytali, vodiyda arzon deydilar. 1 million 200 ga ishlab beramiz. Ishi ko'rinish chiqadi, vodiy fason bo'ladi. Ava. Lekin apshipka bo'lmaydi. Ularda ikki qatda aytiladi. Ava. U boshqa narsadan ikki qat bizanki pol utplita qo'yilgan deydi. U bizada unday aytilmaydi. 3 qatda aytiladi ularda bizanki deyim bo'lsa. Ha, Ichi uch qat. utplitalanib, arkasi alifon bo'lsa, ularda 3 qatda aytiladi. 3 qat, ha? Muzakina. Ko'p odam shuni yozadidan, Bu yerda ham aytdim 2 qator rezinka ina. ikki qator rezinka Как hammasi положено. shunday, hammasida ikki Как qator положено rezinka. obunachilar. Alifoni bo'lmaydi-da uni. Ha. Vodiyda alifoni bo'lmaydi, shuning hisobidan 200 ming so'm arzon so'z oladi kvadrat. 200 ming so'm arzon Ha. kvadratini. Sho'ri bor. Ana shu narsasini ham aytadi, ko'p odam shuni so'raydi-dan. Keyin Ava. banda bularni bahosini Ava. 900 qo'yamiz xudo. Nechalik material? Lisi? 1.7lik profil, 1.2lik lis, nejeka, utplita, Gravatek, gravatekis, bizda hamma sapilgan. narsasi sapilgan. Gullarına don berilgan. Senta kraska, dayvaloq sapilgan ustuna, Ava. senta ustuna. Laklar ham qimmatimdan uraman dedingiz. Laqim qimmat urilgan, ya 3 litrligi 60 ming so'm, 50 40 ming so'mlik laq emas. Unda ham urib bersa bo'ladi, ko'ramiz. Masalan, mana men ochiqcha aytaman, Ava. bundan loyiq o'zi oladi. Bundan loyiq. 800 ham ishlasa bo'ladi. Ava. Ko'taraveradi. U ishlatadi, materialdan oladi. Hamma pedal shu narsada bo'ladi. Hech kim Ava. Og'ir Ne eshik. bo'lmaydi-ku. O'sha ustiga kelaman. Teylari shivili. Telar shu yillar hammasini tel shu yillar. Shundan aytaman, hamma paydalanishni o'ylaydi dedingiz. Hamma paydalanishni o'ylaydi. Hech kim zararni ishlamaydi-ku. Men bonus deydi, sonus deydi. U narsa to'g'risi xudo shukr bunday. Ava. Bonus deb aytib turibdi ko'p odam. Ava. Bir planoy bo'lsa deydi. Bir planoy hech qachon laminat, aqua, damir hammasini bir qo'ymaydilar. Nima uchun? Pol atilmagan joyga laminat qo'yilmaydi. To'g'ri Uni gap. chiqib turgan ustalar biladi. Shuning uchun planoyga qabul beraman deydi. Borib o'lchangan vaqti planoy emas sizniki deydi. Masalan, laminatingiz yo'q, bar o'linman deydi. Ha. Uni obunachilarimiz biladi uni bu gap ne gap ekanini. Ha. Buning uchun 200 amachilik aytib qo'shdim, ochdim deb bilmak kerakmaydi. To'g'ri gapni tangan aytib. To'g'ri aytish ekan. Bam 900 ming so'mdan. Bam 900. Bam eng fuli bag'ata boradi bu. Aha. Bag'atni zakasi bo'ladi. Darvozasi, eshigi, polni hamma narsasi bag'ata boradi bular. Yana Buni obunachilar. egasi специальный oqshom internetga chiqarjakman, bir 2 kun kutib turing deb aytib, Aha. shunda to'xtatib turuzdim buni. Banda darvozasi bu aynan. Banda darvozasi bag'atniki. Bag'atli. Как положено full. Eng full ish bo'lgan shu alifonni olib berish. Xolasa sho'rib, xolasa otib berasiz. Yana obunachilar qaranglar. Ne ishini turadi buni. Arkasi o'zina qo'shadi. 5 kilitli. Hozir kilonkasini ko'rib ko'p odam boshqacha deb o'ylashi mumkin. Arkasini ko'rsating deganlar uchun qo'yib turibman buni. Yana arkasi. Assalomu alaykum. Ina. Yan orqasini qo'yadiganlarni ham ko'rsatmadi. Qachon qurasiz endi mana ishlarni Ha. xudo orqasini Xolos o'ynashib qo'yadiganlarni ham turibmiz. Ava. Ha. Arkasini ko'rsating deyadi. Hozir ko'rsataman endi buni. Shu alifonni ko'rib turibdi. Ava. Buni ko'rmayin debdi-da. Kopangni Ha. qo'yganim shuning uchun. Ha, hozir Специальный. ko'rsatib berasizmi? Yo'q, специальный hozir bu adini ham tashlab qo'ydi bu. Qo'ygan steklovatimizni. He. Assalomu alaykum. Adini tashlab qo'yadi. Adini aytsak edim buni. Assalomu alaykum. Ustan ishsiz. Galas o'yadi qilib adini qaysisindaligini ham. Shunda bular ichidan ketdi. Buni bahosini aytmadim. Bam 900 dan. 900 dan. Shumkasini 900 dan. chiqadi. Shumka uriladigan bo'lsa, bu shumkani bir yeri bor-da. Ava. Men ko'p odam aytaman. Shumka yaxshimi, palg'ali utib yaxshimi deydi. Palg'ali utib yaxshi. Ava. Nima desangiz, ichina kraska urmasangiz shumka urganga bir kerak. Kraskani ustidan shumka sug'urib keladi kraskan. Narsa konkretga. Ha, yo'llar ham bor. Sho'llari bor. Tavsiya qilmaysiz. Shumka ur desa urib berib turibman. Lekin aytaman, ishindi ishinding. Uraymi, urmaymi? Ur desa shuni ichida urib ham beraman. Shuni Uni ichida. farqi yo'q ava. Farqi yo'q ina. 900 ichida 900 ming ketadi so'mdan ava. ketdi. Keyin Hava. Bu bani kapı bular. Şu duruşu 1 milyon 200 ming so'mdan. Bundan teyarı var bir. Altısı var hazır. 6'sı. Necha bu? 70'e 210. 2 Elmin. Elmin yine. Elmin bu. Keyin buni bahosi. Bular Dubai figura. Hava. Dubai figura tuzatilgan. 850 ming so'mdan bular. 850 ming so'mdan. Arkası alifon. Hava. Polni как положенный, hamma joyi как положенный ishlangan. Yine Uch burası. qo'llab, zamok, hamma narsasi bor. Olib borib ustanib ketib beriladi. Yine. Rezinkasi ikki qat bilan, bandan biri bor shundan. Yine. Keyin bandi yana biri bor. Nece kesin farkı yok. Necha farkı yo'q. Karam. Qarami, sarimi, kumushmi, unga ugalok ham qo'yilgan. Yine ikki qata abunachilar ne? Rezinke. Rezinkasi Ugalok berinden basıp bersin. Beridan bosib berdim ova. Yine. Bu sotiladimi bu? Bular satılar. Razmerlerini aytın. Sotiladi. Bu 255'e 145, bular 240'a 120. 240'a 120. 3 milliondan chiqadi bular hozir kvadrat ursangiz. 3 milyondan şu duruş ay. Hava, shu turishi aynasi oppa. Doğru appa kurup beresiz. Hava. Yukarıda stikla paketi oladı hammasini. Paketlanib turibdi aynasizlar. Yine. Bu 4 milyon chiqadi shu turishi. 4 milyon. 4 milyonu olib borib ustanib ketib beramiz. Budjetli variantı bu dediniz. Budjetli banda. Aha. 650 ming so'mdan kvadrati. Hava. Akara laminat. 5 ketli zamok. Hava. Xohlasa shikolat svet, xohlasa mokriy svet, farqi yo'q. Farkı yok. Telaşı yerleri buladı. Telashi yillar bo'ladi. Ne darvaza Ya gerek. planoy buyuradigan bo'lsalar 600. Necha so'm bo'lib boradi? 600 dan uramiz buni. Şu iş darvazamız necha so'm bo'lib boradi? 5 milyon 400 ming so'm. 5 milyon 4. Necha bu? 255'e 260 bu. 5 milyon 400 ming so'm. Nalishniklarsiz 20 santimlik nalishniklar bor yan boshida. Aha. Usti 30 santim. Shunda bir plan bo'lsa 600 ming so'mdan 600 doğru. ming so'mni urib beramiz. 600 ming so'mdan ketdi. Ina gapga Bo'lsa. javob. Ina Shikolat, mokriy farqi yo'q rengi. farqi yo'q ina Falan bu. seytini Ustasına. beramiz. Hozir bularni ko'rsatdik. İçanda eshiklarni ko'rsatamiz endi. Bo'ldi, bo'ldi. Xolasa ishdan chiqaradilar ay. Bular va Yana. tamam tutdik. Nechalar o'zan necha eshik boshlab Bu berdingiz? high tech bular. Ina, Aynan high-tech. ishlari zakaz etilib turibdi bularni. Kalyonli. Aynan Kalyon, esa qarab turibdi va. Onda ikki eshiklar kam bor. Yana ichandan bor. Usta bu yerda Esa yana bularni bir qator tanishtiradi. Hava. İçanda bularni kelib ko'rib o'tdilar. Shularni ko'rib zakaz berib o'tdilar. Hava. Sizlarni bir xona shunday terib qo'yibmiz bunda. O'yin ichida yana. Ova, 1 milyon 800 ming so'mdan buni kvadrati. Qaytmish bizada. Kelishib. 900 ishlab o'tirgandan buni. Endi 100 ming so'm bo'lsam qaytarmasam o'xshar bo'lmas Jamshidbek usta. Bayang akshana deb aytib telefon Eng full axı bu. Eng fulli 1 milyon. Bu 700 ko'pa ming duradi so'mdan menimcha beraman. rushnoy. Ay. Buni Qo'shko'pirda ham ko'p odam o'tib berdim. Boyag'idan o'zingiz ham aytdingiz, Ova. telefonlar. Ko'chamda bir man desa shundan buyurasizlar. Bunasizlar moya Как положенный kalından hamma Shohona zamoklar. Zamoklarni ham aytmang. hamma zamoqi 400 ming so'm duradi. Yana. Gizlidan Challimoq ketadi shu og'ir eshigingizga. Bir eshik 20-25 kunda bitadi bu. Kam. O'sha. Ova. Bir oy atrof bir oyda olsa bo'ladi. Ina bunasizlar mana eshigim razmerini aytasizlar ustaga. Buni o'tgan Bundan odam. lekin 3 tane az teyar bor. Hava. 6 ayda 3sini satdık. Aha. Boyalmin turibdi. Xalan seytine boyab beraveramiz. 1.20'ye 2.40 razmerida 3 tane bor. 1.20'ye 10 dana 2.40 o'tiladi va. Kishni kuni 10 dana o'tverdik, 300 qoldi endi. 300 qoldi. yana. Kraskalarimiz şimdi gelip görüp ekip turibdilar. Akşam ham beda durmay. Shunda 1 million 800 dan o'tib berasiz eng fullini. 1 milyon 700 ana. Ha 1 million 700 dashim. Ketdi. 1 milyon. 1 million 700 dan yana ketdi bunasa. Rushnoy variant. Banda bularni Jamshidbek Aynasi usta bor, buni high-tech. nazini ham aytalik o'tmasdan burun shunchalik profil Bunda 1.7'lik profil bunda kuri. Hava. Lis. Beda Kam mana bunda? birlik lis kuri ishida bor. Shunda Boshqa endi lis yo'q buni hamma. Neyse yo'q ay. Gullari shunday Profil. bo'lib boradi. Hamma Xalos svetini chiqarib berasiz. Xalan setini chiqarib beraman. Shkolat, mokriy farqi yo'q. Ina Xalan bo'lmasa setini chiqarib o'shalarni beraman. ahamiyat etali. Aha, keyingisi. Keyin buni Aha. bularni aynasi variant bu. High tech. Trendda durdi. Hozir ham trendda bu eshiklarli. 1 milyon 100 ming so'mdan bu kvadrat. Katta gizatib beradi bir plan bo'lsa. Bir plan bo'lsa bo'ldi yaxshi. O'zimdan 1 milliondan. O'zimdan. High tech Orqasi iPhone, Xalasa Full. aynali hayli. Aynali. Kalyonli bo'lsa kutarmaydi. Yo'q, endi обычный ayna bo'lsa. Обычный ayna bo'lsa 1 million skidla paket qo'yib, yo'q qo'ymadim yaxshi to'g'risi. Sinadi u to'g'risi. Sinadi, voy. Ha, uni qo'ydirgan. Kalyonini kelishasizlar ustida ozmuncha puli bo'ladi. Kalyonini Aynali. aynalistlari bitta menda 1 million 300 ming so'mdan zakaz oldim. Hozir ko'chada ko'rganlaringizdan. Tamam. Lekin aynalisi уже yana 15% mindi dedi tinimman zakaz Ha. olgan vaqtida. U endi 1 million 400 dan kam o'tib bo'lmaydi kalyonni aynalisi. Kalyonni. Ha. Sho'ri bo'ladi. Обычный bo'lsa ana 1 million o'tib beraman. 1 million. Aynalisi qimmatdan. Bo'lmasa Xudo xolasa bunachilar bular ham sotiladi variant. Sotiladi variant. Necha bor? 1.20, 2.50, 2.40, 2.30. 1 million ayna bunachilar zo'ri. Keyin banda aynalı variantı. Penasi yana kerakmaydi. Ustanovka ichida shuni. Hammasi ichida shuni. Hava. Aynalı variantı бұл ayna. Ооба. Мына обычный айналы салынатын болса, жаңа айтканымдей 1 миллиондан кетеді. Ооба. Каленый айналы салынатын болса 1 million 400 ming so'mdan. Ina obunachilar, bu kalonniy ayna Kalonniy listda ayna- endi qo'shiladi unda. 2 kat etib beraman kaloniyni. Skidla paket etib beraman 2 kat. 2 kat. Bir fordoy, bir prostoy. Xolasa Unda bir двойной beradi. 3 bir 3 kat Fordoy- oladi voy unda. Aa, bir fordoy, bir gullatib beraman. Echan go'shan millat desa, u farq yo'q. Farq yo'q. Farq kalonniy bo'ladi. Shu Kalonniy bo'ladi. 06 lik bo'ladi, davay. Nava 106 104 bo'ladi. Yana. 1 santiga keladi baribir. Keyin Bir Banda. Bular 850 ming so'mlik varianti, xudo shukur. 850. Bir plan bo'lsa 800 dan qo'yib bering. Bir plan bo'lsa 800 dan qo'yamiz buni. Tayyor eshik, Lekin lekin bir 1.2 lik. narsasini 1.2 orqasi alifon, Ova. 1.7lik kasakilari, bellari 1.2lik. Yarim oy xeylidan bay. Yana bir yerini tushuntirib aytib o'tishim Ova. kerak. Nashu yanka 900 edi, bu 850 qo'ydi, 800 qo'ydi desa, aytganim bering. Lisini kesib ishlab qo'yibmizmi? Ko'rdingizmi? Ha. Rasxoddan kelib chiqib qo'yasan bahoni. Rasxoddan ay. Rasxoddan Bu kelib kelishgani chiqib bay. qo'yasan. Bu kelishgani bu. Nima uchun bunda lekin buni laki dayvolak, kraska, senta kraska. Ova. Profillari sal yib qolgan, bellarida ozgina rasxodlari kamayadi. Shuni hisobidan planoy bo'lsa 800, штучный bo'lsa 850 qo'yamiz. 850. Lekin 1.2lik lis. 1.2lik hamma o'zi как Bir, положено, ikki, uch kunlab. garantiyani 3 kunlabli. Balam 5 yil garantiyasi bor. 5 yil garantiyasi bor buni. Ina obunachilar. Bir yanqindan farqi buni ishonlarida farqi bor. Bu stoykalarida. Stoykalar bunda 2,4 deb berilgan, ularda 8,4 berilgan. 8'e 4'lik. Ashullarni e'tibor bersangiz Yana. ko'rsanadi. Shunda 800 dan ketdi To'g'risini bular. aytib, Doğru. olganim yaxshi to'g'risidan. Doğru. Bu nima desam siz hozir mol bozorga molni olib borib turib qism molni bo'g'oz deb satmoq kerakmidi to'g'risi? Doğru lekin. To'g'ri gapni to'g'ri aytish kerak. U kisir molni bo'g'az desa Bu bo'lmaydi. gap endi o'zimizni xalqni dilida aytsa tushunasiz. Bular gruntopkalanib turibdi xudo shukur. Ova. Bular ham shu baho 850 lik variant. Gruntopka bu. Nima? Ustuna мокрый desa мокрый, shokolad desa shokolad, halol suyutini urib beramiz. Baya gruntopkada turibdi. Gruntopkada turibdi baba. Yana. Tayyor holatda. Tayyor holatda. Kraska tayyor. Kraska tayyor, ava. Vibrinizni tanlaysizda shundan sapib beradi. Ana o'lmang. Endi nejekalarni qara deydi ko'p odam. Ko'p Ava. odam sari bosib. Ishlarni o'tib ketilar boqamiz. Litr hamma o'zi bor. 1.2 lis. Ina bunasi Hamma o'zi o'tib как ketib, положено hamma o'zi bo'ladi. kultali qilagan bunda. Hamma o'zi как Shunda bular ham 800 dan bo'ladi bir plan bo'lsa. Plan bo'lsa 800 dan ketdi bu. Ina bunasi. Bemalol kelaverasizda xudo xolasa. Endi plastik ramlarga Ava, endi ko'rsatamiz. ahvol- Aynan xudo xolasa Jamshidbek ustani plastik ram sexi. Plan baholardan bir qator aytib o'taylik endi. Ava. Aqua firma чистый 7lik 850 ming so'mdan kvadrati setkasi ichida. Setkasi ichida. Отдельный. Patagonika. Keyin buni aynalishlari Fordoy buni. Fordoy. Bundan bor. Сплошной ochiladigan bo'lgandan ikkiga bo'lib Ava. ishni zakaz etdi. Bag'atdan ya darvoza eshiklarni ko'rsatdik-ku. San'ata ekan, hozir голосовойni bir eshitdik. Abdiyov San'ata dedi. Sanataniki bular. Aynasi, nesi, подоконник отдельный, setkasi ichida o'tirib turibdi. Как положено, hammani demiri, hamma narsasi bor. Ruchkalari rotto ruchka, Ava, original. Original ava. Как положено, rezinkalar, Do'zlari hamma. Aquan o'ziniki, Aquan чистый o'zinikini. o'zini o'zi yumshoq rezinkalar Yumshoq qo'yilgan. Rezinka. Qatsan bor Setkalar ekan. ham ina, qatsan bova, u Bonus bahosina qarab ketaveradi. Setkalari ina, bonusina, setkalarina. Setkalar ketdi. AK olsa necha oladi buni? Aqı bu hozir ko'rsatamiz aqlarni ko'rsatamiz, bahosini ham ava. Bular 850 dan setkasi ichida. Setkasi. Xolasam buni Доставка, установка. Доставка, установка hammasi shuni ichida. Xorazm, Qoraqalpoq bo'ylab. Qoraqalpoq bo'ylab. Ina. 800 lik variant ham bor buni xolasam. 800 lik ay. Shu narsa ishlab beriladi. Shunda aqua ko'rinish, ishi ko'rinish chiqadi. Ava. 800 dan ham ishlab beramiz. Uni necha Lekin oladi? ichida ishlatiladigan vaznidan qarab bo'ladi. Ha, Klientlar kamis bo'lmasin ishga. Ava. Lekin bu full eng yaxshi ishlab turadi. Eng yaxshisi bay. Как положенный 850 ming so'm. 50 ming so'm hozir bir aynangizda bani 70-80 ming so'm farq etadi, lekin ishlatadigan o'zing shunga qarab bo'ladi. To'g'ri gap. To'g'risi Yaxshisi to'g'ri kerak aytib buni, qo'ygan yaxshisi. yaxshisi. Ina. Ina buni. Мокрый, bir yani мокрый bu. Keyin Oq bo'lsa necha oladi? Oq bo'lsa 700 ming so'mdan. 700 ming so'm. Setkasi ichida. Setkasi ichida. Ina. Agar oqni plan o'yatadigan bo'lsalar, Ha. padagonnikini ham aytib beramiz ana. Patagonnik ay oqni ina. Oqni Setka patagonnik bir plan bo'lsa. Nima uchun oq ko'taradi, puli sal arzonroq chiqadi undan. Ava. Oqni o'zi o'ssa bo'ladi 700 dan setka podogonniki ichida ketadi. 700 dan bir plan bo'lsa. Plan bo'lsa ava. Setka patagonnik ichida ina zo'r obunachilar. Keyin bular bir yani корочной. Ava. Shu narsani 7lik Aqua firma. Hozir ko'rib turibsiz bu yerda полный hammasi Aqua bu yerda. Ava. U boshqa firma kam. Aqua firma. Mendan so'raydilardan to'g'risi qaysi yaxshi deydi. Endi bor gapni boricha aytish kerak. Ava. Aqua brend baribir. Brend ay. Ava, Yaxshi vash chiqaradi bu. bir yani shokolad. Bir yani shokolad. Bular Bular ham shu 850 ketdi ichida. 850. 850 dan Apparatlar hammasi setkasi bor. ichida. Apparat ham u har safar chiqaramiz u apparatlar bor. Hammasi bor. Hammasi bor. Bor ham shundan yana. Stika qaranglar birlashib ketdi. 7lik Aquafirma. Ama Hamma как положено 850 850 dan bulam ketdi. Keyin Tayxu firma bor. Tayxoy. Tayxuni keskin hozir ko'rsataman sizga. Bular hozir Aquaniki bu yerda necha Aqua ko'p ishlagandan keyin Aquani nelari ko'p bu yerda. Tayxuni oqi bor. Ama 600 ming so'm bor. Setka Patagonniki ichida. sat chetda bagadoniki ichida. Shuni ichida ketadi. Setkasi Patagonniki Tayxu Tayxu. firma bor. Ina. Keyin 650 ming so'm bor. Red Pin bor. Ikkani mokri. Ikkala mokri. Bunday keskin bor ko'rsataman. Setkasi ichida. Setkasi ichida 650 ming Red so'm. Pin 650 ming so'm. Ikkala mokri. Ikkani mokri buni. Ina buni Keyin? ko'rishingiz mumkin. Bu Aqua eshiklarni ham ko'rsatib beradi. Eshiklar ham bor ina. Bu Aqua firma balkondan o'tilgan чистый Aquani o'zi 7000. Buni oddiy bir dona shtabikini o'zi 160 170 ming so'm. Olti qullab ekan. Biladilar, 6 qullabdan qo'yilgan. Как положено o'tilgan 1 million 300 ming so'mdan buni kvadrat. Kvadrat. ay. Fordoy aynali sonli. Fordoy. Kvadrati. Bular yangi san'at amiki bor. Ikkinchi etaj balkon. Abdiyop san'at Abdiyop san'at Bag'atdan. Ina. Keyin shu narsani boshqa firma, masalan, Tayxu yo boshqa firmalar bo'ladigan bo'lsa, oladigan pulimizga qarab-ku. Red Pin bo'lsa 1 million 1 milliondan qo'yamiz. Red Pinnikini ham, Tayxunikini ham. Ina 1 million. Kvadrati Lekin 1 milliondan. Brend tag'an yaxshi, sal yerdan qochmang. Ya damirlari Har qaysini o'zini o'rni bo'lak. Tamam. Hammasi ular ham yaxshi firma, ular ham yomon demayman, lekin biz oladigan pulimizga qarab baho qo'yamiz. Ina dozlari butun hamma joyda shu yerda qo'ying. Ichine solinadigan dorilari, Ina rezinkasi, ina. Rezinkalar yana turibdi. Haqiqiy Aquan ekan, чистый. Hammasi Aquaniki. Ina yumshoq rezinkalar. Qurun emas, ina. Bandam ina Aquaniki ishlatilgan rezinkalar. Faqat Bu Aqua. puxi, kaplaniki bu puxi. Aquaniki yine o'zi tayyor holda ina. Yumshoq rezinka. Yog'idan bu ko'payib ketadi. Shunda bular garantiyasini tushirdim. Garantiyasi Aqualaniki o'zi 10 yil berib qo'ydi bular. Hava. Biza ishlanishini ham 10 yil beramiz ana. Ishlanishini. Dorisi, germetiki, biz haligi ishlarni biz Ichida dallab qolsa, Ha. Endi bir yani mokri, bir yani shokoladlar hech beratmaydi. Endi oqlarni bu 5 yil bersak bo'lar. 5 Bu yil. ishki tashqilarga hech gap, hech ish topmaydi bular. Hech etmaydi bu. Ha, 20 yillab ham duraveradi bu narsa. 20 Bu yillab turaveradi ina. Hech. Bemalol zakasini Bundan beraverasiz. rang o'zgarmasa uni qo'yasiz. Hamma Boshqa bitadi. Jamshidbek usta Setka kapı deymi, boshqa yoz deymi, hamma narsa bir yerda bitadi. Ina. Laminat eshiklar ham bor, laminat eshiklarni jiyanimiz o'tadi, ularni ish chiqadi, o'lchab Kelib beraman, ko'rib jiyanim zakaz o'tadi. berishlar Ko'raman mumkin. desalar, to'g'ri olib boraman, ko'rib Ina, olaveradi. Bemalol ularni ko'rasiz. Laminatni to'g'risi o'zim uspet etmayman debman. Bo'lmasa Ina. menda laminat sex ham bor. Beyday. Yo, yonboshda qo'yaman. Damir hozir plastik o'tib tursiz. Damir bilan plastikni bedaza tutibman, laminat chiqadi, jiyana ber. Jiyana. Jiziydan gap yo'q, to'g'risi. To'g'ri gapni to'g'ri aytish kerak. Lekin Buning uchun jiyanam o'zim misha aytdim, mayanda ishchi do'nadi. Bo'ldi. Hozir o'yinda sex ochdi, sen ishlayver deb. Ina. Mana Xudo xohlasa obunachilar arqayin bo'lavering. Ekrandagi telefonlarda WhatsApp, Telegram bor. Hangi? Telegram, WhatsApp, Imo. Hozir Rossiyada Imo ko'p ishlamaydi turibdi. Maydondagilar uchun Imo ham bor. Imo. 97lik 500. Bemalol chiqasiz, qarshi tashlab boraverasiz uyda. Telegram gruppam ham bor mani. Ava, Yozadilar, Telegram gruppani listchasini tashlab beraman, o'tib ko'radilar. Bemalol. Masalan, men hozir Telegram gruppani 2017-yilda ochganman. 2017-yildan bana tashalgan ayni eshiklar rasmlar turibdi. Bemalol. O'zim tashlab borgan vajlarim. Inon. И gruppada birovning vajlari yo'q, o'zimiz o'tgan vajlarni tashlab qo'ydik. Xudo xohlasa Jamshidbek usta yana oldan bir videolarni tutib, so'zlab yurganingizdan bilaman, boshqa ish aytib yurganingizdan bilaman. Hozir yana bir narsani aytib o'taylik. Bundan 5 yil burun bir video chiqarganman men. U ustalar bilan ko'pisi bilan shuni ustida og'irda bo'lgan. 1-2lik bilan refronkali farqini birinchi bo'lib internetda aytib chiqqan odam Jamshid ustami deb liboydan so'rayversinlar. Nima uchun? Birinchi masalan refronkali 1-2 deb chiqib yurganlar. Men internetda birinchi chiqishim bo'lgan. To'g'ri aytib chiqqanman shu narsani. Haqiqatni haqiqat, Haqiqatni aytganman. Yana. Shuning uchun ko'p ustalar bilan urushganman to'g'risi. Shuni aytaman da, hozir ham menga aytadi, xudo shukr, shu ustani chiqarma deydi. Menga telefon qilib so'rayman men. Kimni chiqarsam bo'ladi deb. To'g'rimi? To'g'risini to'g'ri aytdi, yaxshi-ku. To'g'ri. Nima kerak? Hozir 50 ming so'm arzon aytganim bilan pulini olib ketib, uni men izimda yuritib, u kerakmidi undan? To'g'ri gap. Jani sog' bo'lsin. Xudo shukr. Vajda yaqqan bo'lsa, yana dangalchi, sifatli vaj aytgan menga zo'rini aytgan deysizlar, bemalol yana ustamiz aytgan vajni olib boradi. Ham To'g'rimi? yana bir narsa, oldindan hozir plan joyli odam, ko'p odam ya yari pul ne deydi, undan pul olinma. 50 millionlik zakaz olib qo'yibman. Mangitdan high-tech darvozalar qila. Masalan, hozir 13 million aynalisini kiysam men to'ladim shuni. 1,5 million pul olib qo'yibman zalog. 1,5 million qo'ysiz zalog. 1,5 million zalog olib qo'yibman. Ko'r, so'rayversin o'zimdan. Internetda chiqadi, balkim yozar kommentariyasini. Hamma vajini qurib bo'lgandan keyin olaman qonunni. To'g'ri Уже gap. Laminatlarni qurib berdim. Az high-techlar ham уже tayyor. Analizlarni analiz qilib turibman. Kalita zakaz etib qo'yibman. Kelsa paketlab solaman, olib borib qurib Ina solaman. Obunachilar, to'g'ri gapni to'g'ri aytdi. Ko'p sirlar ochildi bu yerda. To'g'risini Ina to'g'ri aytdi, buningni yaxshi. yarim pulini olib bergandan bir og'a yaxshi, to'g'rimi? Ha, Borib to'g'ri. vajni ko'rgandan keyin. Vajni ko'rgandan keyin olgan yaxshi. Oqshom ham Shavotdan ham zakaz olib keldim. Oqshom kechda siz bilan so'rlashgan vaqtda Shavotga ketib botaman dedim. To'g'ri. Shu vaqtda ham nima ekan, maktabda ishlaydi ekan, o'zi bilan birga ishlaydigan Gulchehra akaga yana eshik qurib berib edim. Darvoza 2 yil burun, 2 yil bo'ldi havosa etaman shuni eshigini dedi. 2 yil oldi havosa etaman. Niyatlab bergan ekan. Havo, niyatlab bergan ekan, oqshom borib o'lchab keldim keyin shuni. Ana. Точно shuniki deyatib buyurdi yana. Yana. Shu vajni man shunga havosa etib turibman dedi, shuni tuzatib qo'ying dedi, yaxshi Bo'ldi. dedim. Yana ishni ko'rdingizlar. Dangal-dangal gapni aytdi. To'g'ri, Bemalol to'g'ri kelib aytdi. o'yina kelib ham zakaz bersangiz bo'ladi. Kelib Onlayn. ko'rib zakaz beraverasizlar, bemalol. Bemalol Hech muammosi eshik yo'q. kapı ma'lum, yana obunachilar Lokatsiya bir qo'yib uyda. berasiz. Bo'ldi. Nima uchun biza man bir marta ham kommentariyani ildirgan emasman. Kommentariyani ham qo'yib beramiz. Telegramda kanalim bilan YouTube Bo'ldi. kanalim bilan. Lokatsiyasi ham bo'ladi bu Ha. yerning. Bemalol kelaverasizlar yana. Xudo xohlasa. Jamshidbek usta, esa ishingiz omad, elni xizmatidan charchamang. Birgalikda. Shu sizning ustalar ko'payaveradi.